Bizdagi Lacetti avtomobilni farasini jo'natishdi. Xo'p, remontga kelgan bu fara BMW dizaynida tuning qilingan ekan. Lekin yaxshi fara qilingan ekan, Osmo faraga qilingan. Xo'p, remontga jo'natishgan BMW dizaynining hammasi ham biz qilinayotgan BMW dizayn emas. Bizning spetsialni faralarni ham qoshlari o'zimizni alohida yasaymiz. Bizning figuralar bunaqa emas, hammasi ostri yugurdi bo'ladi. Sal boshqacharoq ko'rinishi. O'zimizning modeli farqlab olish uchun dizaynni o'zgartirganmiz. Bizda BMW dizayn bundan sal boshqacharoq qisqasi modelimiz. Keyin buni nima sababdan berishgan? Qosh tushib ketib qolgan farida. Mana bitta simlar ko'rinib qolgan, simlar ko'rinib qolganda, yon orqada sim chiqib turibdi. Bizda bunaqa montaj bo'lmaydi. Sim xudo xolasi umuman tashqarida bo'lmaydi, faqat mana mana shu steker ulaysizlar bo'ldi. Mana shu steker ulanadi, BMW dizayn qoshlarimiz yonadi. Bizda faqat bitta dona sim chiqib turadi orqasidan, mana shundan bitta dona sim chiqadi. U ham poворотni ulash uchun chiqadi. Lekin ko'p sim chiqmaydi. Endi shu narsa remont qilib berish uchun bizga nikkel o'chirilmasdan fara qoraga bo'yalgan ko'rasizlar, mana nikkel o'chirilmagan biz spetsialni shu joyini video qilamiz. Nikkel o'chirishimizni qosh yopishgandan keyin nikkel o'zidan chiqarib olgan kelin. Ko'chib chiqib ketgan. Xo'p, xolis buni remont qilamiz, yana abratdan berib yuboramiz, lekin qoshlar zo'r yasalgan ekan, faqat shu bir ikkita kamchiligi bor ekan, to'g'rilaymiz endi buni.